Etikodiga 13-savol bizaga rim raqam kirib keladi. Biz o'sha rim raqamni o'zimiz ishlatadigan arab raqamga o'tkazishimiz kerak, konvertatsiya qilishimiz kerak. Xo'p, tepaga birinchi bo'lib har bitta rim raqam necha arab raqamga tengligini yozib qo'ygan. i1 ga, v5 ga, x10 ga, l50 ga, s100 ga, d500 ga, m1000 ga tengligini qo'ygan. Xo'p, bizga u bitta stringda rim raqamlar beradi. Biza o'sha rim raqamlar nechiga tengligini hisoblab, ularga qaytarishimiz kerak int ko'rinishida. Xo'p, mana bitta funksiyasini yozib olganman. Mana bitta int roman to int bizga bitta string s deb nomlangan o'zgaruvchida rim raqam kirib keladi. Xo'p, qanaqa qilib uni o'giramiz? Uni logikasi qanaqa bo'ladi? Avval o'zimiz qanaqa qilib o'zimiz o'girishimizni, ongimizda o'girishimizni eslab olaylik. Keyin shuni dasturini tuzishga harakat qilamiz. Xo'p, masalan v i kelsa nima qilamiz? Plus 5 qo'shilgan yana qo'shilgan 1 qo'shilgan 1 deymiz, to'g'rimi? Shunday qilsak, qo'shilgan 1 qo'shilgan 1 deymiz. Teng bo'ladi 7 ga. Men ham rostdan ham 7 ga teng. Misol uchun x 3 kelsa, t kelsa, misol uchun qo'shilgan 10 qo'shilgan 1 deymiz. Teng bo'ladi 11 ga. Lekin doim qo'shilavermaydi. Misol uchun x bitta v kelsin-da, faqat ketidan i kelsin-da, keyin ketidan v kelsin. Bu nechiga teng bo'ladi? Tepadagi logika bilan hammasini qo'shib o'ra olmaymiz. Qo'shuv 10, qo'shuv 1, qo'shuv 5 deb o'ra olmaymiz. Teng bo'lib qoladi. Necha? 16 ga teng bo'lib qoladi. Lekin bu xato. Aslida olganda bu 14 ga teng. Hammasini qo'shirmaymiz, apil-tapil, balkim maxsus bitta qonun qoidasi bor, rim raqamlarni hisoblashda, o'sha qonun qoidasi haqida gaplashsak. Biz x qo'shyapmiz, x qo'shayotganimizda o'zidan keyingisiga bitta nazar tashlaymiz. O'zidan keyingisi 1 ga teng. X'imiz 10 edi, hozir turganimiz. 1 dan 10 katta, to'g'rimi? Hozir turganimiz o'zidan keyingi kelayotganidan katta. O'sha payt qo'shuv 10 deymiz. Endi i 1 kelyapti, to'g'rimi? 1 ni shunchaki qo'shuv 1 demaymiz, balkim avval i ni qo'shishimizdan avval o'zidan keyingisiga qaraymiz. V turibdi, to'g'rimi? V ni qiymati 5 ga teng, i ni qiymati 1 ga teng. Hozir turganim keyingisidan kichkina ekan. Chunki 1 turibdi, keyingisi 5 turibdi, kichkina. O'sha payt ayru 1 deyman. Keyin v kelyapti, v doim qo'shiladi. Oxirda v emas, oxirida kelayotgan doim qo'shiladi. Qo'shuv 5 deb qo'yamiz. Teng bo'ladi 14. Shunaqa tartibda hisob-kitob qilamiz. Xo'p, hisob-kitobi shunaqa, davom ettirsa ham bo'ladi. Misol uchun s xx l desam bo'ladi, x l desam bo'ladi. Bu nechiga teng? S imiz 100 ga teng, to'g'rimi? Hop, 100 ni qo'shamanmi, ayiramanmi? Buni bilishim uchun o'zidan keyingisiga qarashim kerak. O'zidan keyin 10 turibdi. 100 da turgandim. Hozir turganim katta, to'g'rimi? Qo'shilgan 100 deyman. Keyingisiga o'taman. X ga o'tdim. X qiymati 10 ga teng, o'zidan keyingisi 50 ga teng bo'lib turibdi. Hozir turganim kichkina ekan. Ayru 10 deyman. Keyin oxirgisi doim qo'shiladi. Oxirida kelayotgani qo'shiladi. Qo'shilgan 50 deb qo'yaman. Teng bo'ladi 140 ga teng bo'ladi. Xo'p, shunaqa tartibda hisob-kitob qilardik. Endi buni dasturda qanaqa qilamiz? Biz chapdan o'ngga qarab o'qib ketamiz, to'g'rimi? Chapdan o'ngga qarab bittalab qarab ketamiz. Lekin dasturda chapdan o'ngga qarab o'qish dan ko'ra o'ngdan chapga qarab o'qigan ma'qulroq. Nimaga? Chunki birinchisini bilmaymiz-da, qo'shish yo'qida ayirish. Birinchisi ayirishi ham mumkin. Masalan, x bo'lsa, ammo 10, hammasi 100, to'g'rimi? Общий 90 bo'ladi, ayriladi. Birinchi kelayotgani ayriladi. Birinchi kelayotgani ayrilishi ham, qo'shilishi ham mumkin. Lekin oxirgi kelayotgani doim qo'shiladi. Shuni hisobiga bu birinchi sababi, ikkinchi sababi biz oxir chap o'ngdan chapga qarab ketsak, nima bo'ladi? U chapdan o'ngga qarab ketsa nima bo'lardi? Biz bitta turganimizdan keyingisiga nazar tashlashimiz kerak edi. U keyingisi bo'lmasligi bor. Masalan, L ga kelganimizda keyingisi yo'q, to'g'rimi? Shunaqa qo'shimcha shartlar bo'lib ketadi. Lekin o'ngdan chapga qarab ketayotganimizda biz doim orqaga qarab ketamiz. Ya'ni L ni birinchi ko'rganimizda orqaga qarash hojati yo'q, chunki doim qo'shiladi. X qaraganimizda bitta orqaga qaraymiz. Orqada biron narsa borligi aniq-da, chunki o'sha orqadan kelyapmiz. Shunaqa qilib oxiriga borganimizda bitta orqaga qarab qo'yamiz, bo'ldi. O'zimiz bosib o'tgan yo'lga qaraymiz-da.
O'shaning uchun biz o'ndan chapga qarab ketamiz. Logikasi o'sha-o'shaligicha qoladi. Qanaqa bo'ladi? Misol uchun s x l desam, shu qanaqa hisob-kitob qilamiz? Dasturimiz logikasida. Mana birinchisiga qaraymiz, doim qo'shiladi. Qo'shuv 50 deyman. Keyingisiga qaramayman. 10 to'g'rimi? Bitta orqasiga qaraymiz. 50. 10 50 dan kattami? Yo'q. Shuning uchun ayriladi. Keyingisi s 10 bitta avvalgisidan kattami? Katta. Shuning uchun qo'shilgan 100 deymiz. Shunday tartibda hisob-kitob qilamiz. Bir xil chiqadi. Dasturda ozgina bo'lsa ham shartlar kamroq bo'ladi. Sal soddaroq ko'rinishda chiqadi. Xo'p, buni qilishimiz uchun bizga nimalar kerak? 3 ta o'zgaruvchi kerak bo'ladi. Bitta total degan o'zgaruvchi ma'lumot turini keldi int deymiz, chunki butun sonlar bilan ishlaymiz biz. Va current deb qo'yaman. Current degani hozirgi turgan rim raqami. Misol uchun boshida turganda sm current bo'ladi, keyin xm current, keyin lm current bo'ladi. Hozir qarab turgan rim raqami bo'ladi. Bu ham ma'lumotlar int bo'ladi. Ya'ni rim raqam bizni arab raqamiga o'tkazib olamizda. Shuning uchun intda saqlaymiz. Hop, previous. Avvalgi qiymatni ham saqlab ketamiz. Biz o'ngdan chapga qarab ketar ekanmiz. Bitta hozir turganimizdan bitta orqaga nazar tashlaymiz-ku. O'shaning uchun orqada nima borligini ham saqlab ketamiz doim. Mana ikkita nuqta qo'yib turib int turida bo'ladi bu ham. Hammasi int turida. 3 ta o'zgaruvchi. Hop. Kodni yozamiz. Amki intda total deyman. Teng 0 ga boshlang'ich qiymat 0 bo'laveradi. Intda current teng bo'ladi 0 ga, intda previous teng bo'ladi 0 ga. Hammasi 0 ga teng. Xo'p, biz orqadan boshiga qarab borishimiz uchun for deymanda intda i'sini teng qilaman length, ya'ni rim raqamimizni uzunligiga faqat bir ayirib qo'yaman. O'shanda indeks bilan ishlay olamiz. Nuqta virgul i'miz kategoriyada teng bo'ladi 0 dan. Nuqta virgul i minus bitta kamayib ketadi har bitta etapda. Xo'p, biz birinchi qiladigan ishimiz hozir qaysi rim raqamda turganimizni aniqlab olishimiz kerak. Current hozirgi turganimizni ifodalaydigan o'zgaruvchi teng deyman. Romanning ichidan, ya'ni bitta rim raqamlarning nimasi bor edi? Men roman ham hozir shart emas. S int deyman. Bu nima degani? S'imiz bu shu bitta string ichidagi rim raqamlarimiz edi. O'shaning ichidan aynan bittasini ajratib olamiz. Faqat biz buni o'zimiz biladigan arab raqamiga o'tkazishimiz kerak. Uni o'tkazishimiz uchun mana bu map bor bizda. Mapga misol uchun bironta bitta rim raqam bersak, bizga o'zimiz biladigan arab raqam chiqarib beradi. S bersa 100 chiqarib beradi. O'shaning uchun men buni o'chiraman-da. Romanning ichiga shuni yozaman. Essence deyman. Faqat oxirgi unda qo'yib qo'yaman. Ya'ni bizning rim raqamimiz orasiga ular aldab qanaqadir belgilarni tiqib yormaydi. Yunuscha bir nimalar tiqib yormaydi. Hammasi bo'lsa mana shu 7 ta belgidan iborat bo'ladi. Boshqa hech qanaqa ortiq narsa bo'lmaydi. Ya'ni bu qachondir xato berishi mumkin. Qachonki buni ichidan topolmasa o'sha raqamni. O'shaning uchun unda qo'yib qo'ydim. Xotiromni topasan deb. Hop, current saqlab oldi. Endi if deyman. Boya shartda qanaqa edi? Hozirgi turgani avvalgisidan kattaga teng bo'lsa, previousdan qo'shishim kerak edi. Total plus teng current. Hozirgisini qo'shaman. Bo'lmasam, qo'shmasam demak ayiraman-da. Totalni ayirib tenglayman currentga. Hop, yaxshi. Endi bu yerda hozir hamma narsa tugadi. Bitta butun bosqich tugaydi. Bu qayta ishlaydi. Faqat har ishni oxirida previous qiymatini yangilab qo'yaman. Nimaga yangilayman desam, hozir qaysi qiymat bilan ishlagan bo'lsam, o'shanga tenglab qo'yaman. Hozirgina ishlab turgan current degan o'zgaruvchidagi qiymat endi bitta orqadagi qiymat bo'lib qoladi-da. Hop, bu qayta ishlaydi, javobni topadi. Biz oxirida return deb turib, nima deymiz? Totalni qaytaramiz. Buni bitta ishlatib ko'raylik. Void main deyman-da, misol uchun printga roman to int deyman. Bu yoqqa misol uchun w beraylik. Hop, run bossam 7 chiqarib beradi. Rostdan bu 7 deydi. Misol uchun mcc desam, necha degani bu? Mana shu noto'g'ri yozdim. Mana bu to'g'ri bo'ladi. Nima bossam 1100 bo'lib qolar ekan. cm desam 900 chiqish kerak, shunaqa. Misol uchun clx desam, bu nima degani? Mana 150 10 160 degani qo'shiladi. Agar mana shu x l dan avval yozib qo'ysam, o'sha bu 10 ayriladi endi. 140 bo'lib qoladi. Hop, ishlayapti. Buni olamizda tashlab ko'ramiz.
Ho'p, natijasi yomon emas, lekin yaxshi ham emas. Bo'ladi. Muhimi toza yo'lda chiroyli, tushunarli uslubda eshitdik, xudo xolasa. E'tiboringiz uchun rahmat.